Hamma narsa jahlimni chiqazyapti, yoqmayapti. Mana shu stress, qizlar. Bu mana shuni ustida ishlashimiz kerak. Biz bu dunyoga kimgadir baqirish uchun, kimdandir asabiylashish uchun, nimagadir asabiylashish uchun kelmaganmiz. Bizning missiyamiz ham bunaqa emas. Bizni hayotda missiyamiz, birdan bir missiyamiz bu mehr ulashib yashash. Va mana shu mehr ulashuvchi bo'lsangiz, sizga mehr qaytib keladi. Biz agar hayotimizda emotsional intellekt bilan yondashishni o'rgansak, bizda stress faktorlari kamayishni boshlaydi. Ya'ni hamma narsani tabiiy, oddiy, bo'lishi kerakdek qabul qilishni o'rganamiz. Biz esa hozir nima, hattoki rulda ketayotganda, deylik, agar qizlarimiz orasida rulda haydaydigan qizlar bo'lsa agar, hattoki shu ruldagi jarayon ham, ya'ni qayerdadir mashina noto'g'ri kirib qolsa yo signal bersa, jahlimizni chiqazadi. Bu stressning mana shu yerda ham bilsangiz bo'ladi. Yo bolangiz nimadir ortiqcha savol bersa, yo boshqa futbolkasini kiyib ketsa, yo oldini dog' qilib qo'ysa ham bizaga yoqmaydi, jahlimiz chiqib ketadi. Mana shu o'zimizni kuzatishni o'rganishimiz kerak.